olimi bu amal bo'lib qolmaydi. Ilm bunaqa narsa emas. Boradim 3 marta Abdulloh Buxoriyni, 4 marta Abdulloh Zufarni eshitadi, bo'ldi. Dunyoda mendan ko'ra zo'r yo'q, hammang murtatsan, eng xudo uchun yurgan manman degan fikrga borib qoladi. Bu kasallik bu. Virus bu. Dunyoda mendan ko'ra zo'r yo'q, hammang murtatsan, eng xudo uchun yurgan manman degan fikrga borib qoladi. Bu kasallik bu. Virus bu. Mana bu haq huquqlarda bularni e'tiborga olishimiz kerak. Qo'ldan kelgancha tushuntiraveramiz. Hozir aslida mana shu gaplarni gapirsak, dushman orttiramiz biz. Masalan, men shaxsan dushmanim ko'payadi. Oddiy odamlar emas, jinoyatchilar menga dushman bo'ladi. Dushman orttiramiz biz. Masalan, men shaxsan dushmanim ko'payadi. Oddiy odamlar emas, jinoyatchilar menga dushman bo'ladi. Masalan, mu'min odam meni yomon ko'rmaydi inshaalloh. Nimagachi? Men mu'minga muhabbatim, iymonim, tavsiyam doim qo'ldan kelgan yordamimni qilaman yoki nasihatimni olaman. Lekin men basharasini ochayotgan tashkilotlar oddiy tashkilotlar emas ular. Abdulloh Zufar bitta ahmoqni qo'liga fatvo berib palonchini o'ldir desa, menga suyuqas qilish mumkin. Men buni bo'ynimga olib gapiryapmanki, xalq bilsin, ko'zi ochilsin. Buni men bugun gapiryapman, men bo'lmasam boshqa odam gapiradi. Lekin o'sha biz mas'uliyatni ko'rib turib indamasak, Allohning huzurida javob beramiz. U xatarli bu. Xatarli bu. Ogohlantirishdan dushman paydo bo'ldi. Dushman ham oddiy emas aytganimizdek, qurolli dushman. Qurolli dushman. Lekin inshaalloh robbil alamin Allohning qadariga iymon keltirganmiz, bularning faoliyatlari islom manbalariga to'g'ri kelmasligini aytib boraveramiz. İnşallah juda ko'pchilik. Siz tasavvur qilmaysiz. Hozir haqiqatda televideniyaning auditoriyasi kattada butun O'zbekistonga beryapti ko'p narsalarni. Juda ko'pchilik duo qiladi, tashakkur aytadi, onalar yig'lab mana qala jo'natishadi ovozli xabarlar. Ozgina qoluvdi shu adashib ketishimizga shu sabab bo'ldi. Shuni bilmaganimizda ketyapti. Deyishyapti. Muammolar lekin yechilgani yo'q, hammasi lekin bor hali ham. Shuning uchun yoshlarimizni doim ogohlantirishimiz kerak. Bular chirpinyapti. Abdulloh Zufarda hozir haligi oyog'i kuygan tovuqdek fitrlayapti. Yaqinda bir rolik chiqadi. Roligini qarang. Bularni hammasini masxara qilinglar deydi. Masxaralaylar ularni. Allohga qasamki, fa innahu ularga shundayki o'q sochgandan da og'ir. O'q otgandan da og'ir, chunki ularni hurmati yo'qoladi xalq oldida. Obro'si tushadi. Natijada odamlar ular tanib qo'yadi kimligini, yuzi ochiladi. Ahli ilmlarni rahmatulloh odamlar, imom orqasida 10 minglab, 20 minglab odam namoz o'qiydigan odam. Imomni, ya'ni imomlar ko'p, lekin bu imomlar nodir imomlar. Xatosi bo'lishi mumkin, tabiiy. Insonda xato bo'ladi. Xatolaridan ko'z yumsak, yaxshiliklari ko'p bo'ladi. Men shaxsan o'zim bilaman, u odam shaxsan o'zini nechta masjidlarni moliyalashtirgan, o'zi qurgan. O'zi shaxsan o'zini mablag'i bilan masjidlar qurgan, katta-katta masjidlar. Qancha talabalarni, talaba ilmlarini kontraktini to'laydi shu odam. Qancha beva bechoralarni holdan xabar oladi. U sanab tugata olmaysiz uni, u sanashni ham xohlamaydi, lekin bitta joyda xato deb tushunib olgan narsasini ushlab olib Tog'ut kofir bularni masxara qilinglar. 139-chi foydami deb yozib qo'yibdi. Abdulloh Zufar dars beryapti. Bularni masxara qilish kerak. Masxara o'q taktagida bo'ladi, tegadi bo'ladi. Endi mana shu ulamolarni masxara qilishlik Qur'onda bormi? Yo'q. Hadisda bormi? Yo'q, ziddi bor. Hujurat surasida bir qavm ikkinchi qavmni masxara qilmasin. Hujurat surasida bir qavm ikkinchi qavmni masxara qilmasin. Masxara qilmasin deydi. Ulamolarni istihzo qilishlikni amali kufr ekanligida ummat ittifoq edi. Ulamolarni istihzo qilish bor-ku, masxaralash, kamsitish, oyoq ostiga olish kufr. Ulamolarni istihzo qilish bor-ku, masxaralash, kamsitish, oyoq ostiga olish kufr. Abdulloh Zufar qayerdan gapiryapti buni? Abdulloh Zufarni ko'pchilik eshitgani uchun misol keltiraman. Qayerdan olib gapiryapti? Masxara qilish kerak deyapti. Atrofida eshitib turgan, bunga quloq solganlar hali aytganimdek,
17-18 yaşdan 25 yaşgacha bo'lgan auditoriya. Kattalar eshitmaydi. Bularda yangi gormon o'zgarayotgan payt, fikrlash, dunyo qarash hali u darajada qotmagan, buni gapini vahiy deb qabul qilishyapti. Buni gapi gap. Masxara hozir YouTube, Facebook masxaraga to'lib ketdi shu gapdan keyin. Undan vahiy olishyapti. Ya'ni vahiyni 7 xil, 8 xil ma'nosi bor. Bittasi shaytonning o'z shaytonlariga vahiy qilishi. Vasvasasini ham vahiy deydi. Endi buni qiziqligi bularning orqasida tashkilot turganligini isbotida bu. Siyonizm tashkiloti bor. Masonlar tashkiloti deymiz. Mason tashkilotlari siyonizmning bir bo'lagi. Mason tashkilotlarining protokollari siyonizm protokollari degan alohida protokol bor. 100 ta tavsiyanomalar bor. Shu 100 ta tavsiyanoma har yili butun dunyoga tarqatiladi. 17-chi yoki 18-chi tavsiyanomada mason o'sha anaqa lojalari, katta-kattalari o'ziga yaqin, ya'ni buyruq oladigan jamoalarga aytadiki, nasroniy dinini rohib poplarini masxara qilish bilan yengdik deydi. Nasroniylarni kinolarini ham ko'ring, ularni o'sha poplarini juda masxara qilishadi. Qo'lidan kelgancha ustidan kulishadi. Chunki deydi, ulamolarni masxara qilish ularga nisbatan obro'sizlanishlikka olib keladi. Ulamosi obro'sizlangan millatni keyin xalq ulamoga quloq solmay qoladi, bizga ergashadi keyin. Musulmonlarga ham deydi, asosan imomlarini, ahli ilmlarini, ko'zga ko'ringan kishilarini haqorat qilish, masxaralashlikni ko'paytiringlar deydi. Tavsiyani qarang. Tavsiyani kim beryapti? Masonlar, siyonizm tashkiloti beryapti. Buni bizni ichimizdagi, bizni tilimizda gapirayotgan domla bo'lib ko'rinib olgan Abdullo Zufar odamlariga vahiy deb tarqatyapti. Ya'ni bu shar'iy asos bu, masxara qilinglar deb. Masxara o'qtak tegsin ularga. Ya'ni davomida aytayapti, ularning obro'si tushsin deb. Masxara o'qtak tegsin ularga. Ya'ni davomida aytayapti, ularning obro'si tushsin deb. Kimga xizmat qilyapti? Bilib xizmat qilayotgan bo'lsa, kofirligida shak shubha yo'q. Bilmay qilayotgan bo'lsa, bu odamning amali kufr. Bilib xizmat qilayotgan bo'lsa, kofirligida shak shubha yo'q. Bilmay qilayotgan bo'lsa, bu odamning amali kufr. O'zini tavbaga chaqirish kerak. Hali kelgani yo'q bu bola. Bu biz bilan yuzma-yuz chiqib bahs qilishlikka yaramasligini bilib qocha yuribdi. Avval payg'ambar alayhi salatu vasallamni sehrgar dedi. Qush jarayonida uni qilib qanday haqda odamlar qabul qiladi? Haqda ta'sir kuchi bo'lish kerak kalomda. Rasululloh hadisda aytganlarida inna minal bayani la sihra deganlar. Bayonda sehr bor. Odamlarni bayon bilan sehrlash kerak. Bu muboh sehr. Rasululloh buni hozir bir ma'noda maqtov tarzida aytganlar. O'zingda bo'lgan haqni sehrlik qilib ta'bir qilib ber. Ta'sirlik qilib ta'bir qilib ber. Rasululloh o'zlarining da'vatlari ham shunday edi, aytdi-ku. Da'vat qilsalar og'izlari ko'tarilib, tomirlari chiqib, ishib ko'zlar qizarib da'vat qiladilar. Nimaga ana shu sehr bo'lsin? Ko'zlar qizarib da'vat qiladilar. Nimaga ana shu sehr bo'lsin? Ta'sir qilsin. Payg'ambarning gapi sehrdir. Odamlarni sehrlab qo'yardi payg'ambar dedi. Bu gapini kufr ekanligini bilib aytayotgan bo'lsa kofir bo'lishini, bilmasdan aytayotgan bo'lsa jaholat bu, tavba qilishligini talab qilganmiz. Yo'q. Bizi gapimizni eshitadi, ko'radi, biladi. Bunga kelayotgani yo'q, javobini ham bergani yo'q. Endi yangi mavzularni chiqaribdi. Ulamolarni masxara qilish kerak, obro'sizlantirish kerak. Xatarli, juda xatarli ishlar bu. Buni endi haligi Ayyub Sixtiyoni yoki Ibn Sirin haqidagi rivoyat. Ahli bid'atni eshitish insonning qalbini unga moyil qilib qo'yishlik xatari bor. Ahli bid'atni eshitish insonning qalbini unga moyil qilib qo'yishlik xatari bor. Siz raddiya bilan unga bahs qilishlikka kuchingiz yetsa, eshitib qolaverasiz. Lekin kuchingiz yetmasa, eshitib olib, mana haqiqat, Allohu akbar, dahshat gapirib qo'yib deb o'tiraverasiz. Odamda tabiat shu. Husayn Voiz Koshifiy bir joyda da'vat qilib tursa, bir kishi Alisher Navoiyni oldiga ketayotgan ekan, Husayn Voiz Koshifiyni da'vatini eshitib qolib ketibdi.
shunaqa naqshat bo'lganda u kishi endi notiq. Kech borganda Alisher Navoiy aytgan ekan, "Men kech keldingsan, o'sha da'vat juda chiroyli da'vat bo'layotgan ekan, eshitib qolib ketdim." Nima haqida gapirayotgan ekansiz, bilmadim. Ma'nosini bilmaydi, shu mahliyo qilib qo'yadigan til bilan gapira olmaydi. Shunaqa da'vat, shunaqa usullar bor. Bizda ham bor-ku, bugun dahshat bo'ldi suhbat deydi. Dahshat bo'ldi. Nima haqida desiz, eslab olmaydi. Nimaligini bilmaydi. O'sha qancha ko'p baqirib gapirsa, qancha ko'p tog'ut desa, qancha ko'p Allohning diniga amal qilyapman desa, odamlar mahliyo bo'laveradi. Lekin o'tir, hissiyotlarni hammasini bir tomonga tashla. Mana Qur'on, mana hadis, mana salaf ummatning fahmi, mana ummat gaplashaylik desangiz, hammasi orqaga qochadi. Bittasi chiqib, hozir haligi sal qo'pola qilib aytganda dekretga chiqib qoldi. Mahmud Abdulmo'min degan. Yo'q, ikkinchi bahsni tavba qildi. Oq tavba ko'k tavba qildi. Chiqolmayapti ikkinchi bahsga. Chunki ular ilmiy bahsga yaraydigan odamlar emas. Yolg'onchilar. Samozvanets deymizmi, o'zini o'zi nomlab olgan odamlar. Asl ustozi, asl diniy manhaji maslagi yo'q. Asl ustozi, asl diniy manhaji maslagi yo'q. Shuni orqasidan kun ko'ryapgan odamlar. Bulardan ehtiyot bo'lishimiz kerak. وانتشت روحي